Assalomu alaykum. Hozir ko'radigan joyimizda, demak, Do'rmon arg'ida joylashgan kottejimizda 1,7 sotuvga tushirilgan. Hozir korobka holatida turibdi. Xohlasangiz korobka holatida olishingiz mumkin. Qurilishini oxirigacha o'zim yetkazaman desangiz, xohlasangiz qurilishini oxirigacha yetkazib, tayyor kirib yashaydigan holatda, ya'ni o'sha podключ holatida topshiriladigan. Ko'chamizni asfalt, tupik ko'cha, tupik ko'chani o'zini afzalliklari bor. Buni albatta bilamiz. Demak, imoratimizning ichkari qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Ketdik. Oldi tomonlarda bunaqa ko'rsatib o'tiring, Yo'bek. Yashil hududlarimizda bunaqa chiroyli qilib qo'ysa bo'ladi. Mana qo'shni tomonimizda ikkita kottej qurilgan, egizak qilib, bittasi uje sotilgan, uje yashashyapti. Demak, mana bunaqa oldinlariga archalik gullar ekib, chiroyli qilib dekorativda qilib qo'yishgan. Endi ketdik. Uyi ichkari tomonini ko'ramiz. Xo'p. Hozir endi qurilish jarayonida bo'lganligi uchun har xil materialda qurilish mollari g'ishtlar yotibdi, e'tibor bermaymiz. Tartib, betartibli bo'lganiga. Demak, darvozaxonamiz bitta mashinaga mo'ljal qilingan. Bu yog'imizda, demak, darvozadan kirganimiz o'ng tomonimiz bo'ladi. O'ng tomonimizda shunaqa yashil hududga joy qoldirilgan. Undan tashqari yozgi oshxonani sho'tga mo'ljal qilsangiz bo'ladi bemalol. Xo'p. Bu tomonimizda mana bu yerda ozgina yerimiz qoldirilgan. Hozir endi g'ishtligidan ko'rinmayapti. Mana bu yerda ozgina yer qoldirilgan. O'sha yashil hudud landshaft uchun chiroyli dekorativ qilib qo'yishimiz uchun. Xo'p, ichkariga kiradigan bo'lsak, mana podvolga oyna qoldirib ketgan, ko'rsating. Yo'q, podvolni oynasi ko'rsatib ketilgan. Tushundingmi? Xo'p. Uyga kirganimizda, asosiy imoratimizga kirganimizda shunaqa hol qilingan mo'ljal, demak, mana shu tomonimizdagi bemalol yumshoq mebel qo'yib qo'yib, bu yerda kichkina o'sha jurnallik stolik qo'yib, bu tomonimizda televizor o'rnatib qo'ysak, dam olib o'tiradigan, demak, hududimizda bo'ladi. Birinchi qavat, demak, ikkita xona joylashtirilgan, bitta yotoqxona va bitta zal. Va orqa tomonda hovli qoldirilgan, ya'ni o'sha yorug'lik tushishi uchun va o'sha havo aylanishligi uchun qoldirilgan ana shunaqa holatda. Keling, bitta ko'rsating kameraga. Demak, obunachilarimiz, mijozlarimiz ko'rishi uchun. Bu demak, o'sha yotoqxonamizni mo'ljal qilingan. Bu tomonimiz ozgina qorong'i bo'lishi mumkin. Kamerada ko'rinyaptimi? Xo'p. Bu tomonimizda demak, zal qilib mo'ljal qilishingiz mumkin va bu yerda shu oynasi orqa hovlida tashib ketilgan, havo aylanishligi uchun. Demak, bu birinchi qavatimiz. Bu yerda mana sanuzilga mo'ljal qilingan. Bu tomonimizda demak, oshxonaga mo'ljal qilingan. Oshxonamiz ham juda ham katta, yetarli darajada hajm, razmer tashib ketilgan. Mana shu tomonimizga oshxona mebel yasatiladigan bo'lsa, mana bu tomonda bemalol o'tirib, choy-poy ichib, ovqatlanadigan joyga yetarli darajada va e'tibor bering, romga katta joy tashlangan, o'sha panoramli romli qo'ysangiz bo'ladi. Hozir bunaqa panoramli romli bilamiz, modada, ya'ni urfda juda ham trendda bo'layotgan romli ataylab shunaqa proyekti, shunaqa zamonga mos qilingan. Xo'p. Endi bizda afsuski tepa qavatlarni ko'rsata olmaymiz, chunki zinalarimiz qo'yilmagan hali. Zinalar ham qo'yilmagan hisobiga men tushuntirib o'tishlikka harakat qilaman iloji boricha. Demak, podvol qismimiz mana shu oshxonadan tashqari uyning qolgan qismi yaxlib podvol qilingan shunaqa holatida va tepa qavatimiz ham xuddi shunaqa. Ikkinchi qavatimiz ham oshxonaning tepasi yo'q, bu yoq qismimiz, ya'ni oshxonadan tashqari bu yoq tomonlarimizda bor. Ya'ni mana shunaqa xuddi shunaqa hol, ikkita xona va sanuzel o'rni bor tepada ham shunaqa holatda. Endi agar xohishga ko'ra, bu hammasi budjetdan kelib chiqqan holatida siz oshxonaning tepasini ham xohlasangiz, oshxona tepasini ochib, misol uchun plita tashlab, uni ham misol uchun bitta xona yoki ham terrasa qilib qo'yishingiz ham juda ham ajoyib bo'ladi, o'zini o'rnida bo'ladi kottejimiz. Demak, bu joyimizni hozirgi holatida taxminan ichki imorat ichki qismi kvadraturasi
180 plus minus atrofida kvadraturasi 180 kvadratlar atrofida bo'ladi. Xo'p, joyimizni Do'rmon, Arg'inda joylashgan, ya'ni Qibray, Arg'inda joylashgan joyimizni 1.7 sotuv yerimizni shunaqa 2 qavat imorat, yaxlit podvol tushirilgan korobka holatida. Narxi hozirgi korobka holatiga 80 ming so'ralyapti. Xohlasangiz korobka holatida olib, o'zingiz xohishingiz bo'yicha qurilishini keyinchalik, misol uchun hozir imkoniyatingiz bo'lmasa, keyinchalik sekin-sekin bitirib olsangiz ham bo'ladi. Hozir olib qo'yib yoki xohlasangiz joyi egasi kelishgan holatida bitirib beraman, ya'ni kirib yashaydigan holatda qilib beraman, deyaptilar. Bu kelishilgan holatda taxminan shu hozirgi holatidan kirib yashaydigan holatigacha taxminan yana 30 ming dollar sarflasangiz zo'r, yaxshi uy bo'ladi taxminan. Buni endi siz kamaytirishingiz yoki ko'paytirishingiz mumkin. Bu sizni o'sha dizayningizga, o'sha qurilish mollari qanaqa qurilish mollari ishlatishingizga qarab bu narsa o'zgarishi mumkin. Demak, telefon nomerimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilib gaplashsangiz bo'ladi. Bu videomizni, kottejimizni ma'qul kelgan bo'lsa, like bosing. Kamchiliklari bo'lsa, agar siz bizni e'tiborda qoldirgan yoki siz e'tibor bergan kamchiliklar qanaqadir ko'rgan bo'lsangiz, kommentariyada o'zingiz fikringizni yozib qoldiring. Bu albatta biz uchun qiziq, muhim bo'ladi va uy olmoqchi bo'lgan tanishinglarga bu videoni yuborib qo'yinglar. Meni kuzatishda davom eting, obuna bo'lib qo'ying. Hammaga rahmat.